Assalomu alaykum, aka ukalar, YouTube kuzatuvchilar. Mana bugun, mana 2023 yil, mana biogumuslar, mana biogumus yetishtirgan mashinlarga. Mana o'tgan yili biogumusni ZIL mashinaga o'tgan edik o'tgan yili. Mana bu yil nasib bo'lsa, mana Kamazga ortayamiz nasib, Kamazga. Ha, Xudo xohlasa, nasib bo'lsa, kelasi yil ana фура mashinaga o'tamiz, ko'payib ketadi nasib bo'lsa. Ha, mana sizlar ham mana biogumusga bo'lgan mana ekinlarimiz, mana bu yerga зелень ekkanmiz, mana bu yerlarga mana ismalloqlar, mana piyoz, mana чеснок lar, mana sabzilar, mana biogumusga bo'lib yotibdi mana. Mayli, e'tiborlaringiz uchun rahmat, sog' bo'linglar.